O'zbekiston Respublikasi hukumati delegatsiyasi Saudiya Arabistoniga tashrif buyurdi. Muloqotlar chog'ida ikki tomonlama investitsiyaviy va savdo-iqtisodiy hamkorlikning dolzarb masalalari, shuningdek, Saudiya Arabistoni hukumati delegatsiyasining shu yil yanvar oyida O'zbekistonga amalga oshirgan tashrifi yakunlari bo'yicha erishilgan kelishuvlarning hayotga tatbiq etilishi atroflicha muhokama qilindi. Kun tartibi bo'yicha uchrashuvlar, tomonlarning soatlarini to'g'rilab olishi, istiqbollarini baholash, aniq kelishuvlar va asosiy natija bu iqtisodiy sheriklikning misli ko'rilmagan sur'atlarda o'sishi. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda respublikamizda Saudiya Arabistoni sarmoyasi ishtirokida 38 ta korxona faoliyat yuritmoqda. Ulardan 17 tasi qo'shma va 21 tasi 100% Saudiya kapitali ishtirokidagi quvvatlardir. Savdo-iqtisodiy va sarmoyaviy hamkorlikni oshirish bo'yicha mamlakatlar rahbarlari tomonidan qo'yilgan vazifalarning amalga oshirilishi Saudiya Arabistoni podshohligining investitsiyalar vaziri Xolid Al-Falih bilan suhbatda muhokama qilindi. Energetika, qishloq xo'jaligi, kimyo texnologiya, sog'liqni saqlash, farmatsevtika, turizm, transport va logistika sohalarida yangi qo'shma loyihalarning istiqbollari ko'rib chiqildi. O'zaro sayyohlik oqimlari va Saudiya Arabistonining O'zbekistonga qo'shimcha investitsiyalari o'sishi kutilmoqda. Mehnat va ijtimoiy taraqqiyot vazirligi kechgan muloqotda mehnat munosabatlari sohasida hamkorlik istiqbollari muhokama qilindi. Asosiy e'tibor mamlakatlar o'rtasidagi munosabatlarni tartibga soluvchi huquqiy va me'yoriy huquqiy bazani shakllantirishga qaratilgan. Saudiya Arabistoni podshohligida O'zbekiston Respublikasi Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligining vakolatxonasini ochish va yangi istiqbolli initsiya loyihalarini amalga oshirish rejalashtirilgan. Davlat initsiya jamg'armasi bilan bo'lgan suhbatda 500 million dollarlik iqtisodiy qo'llab-quvvatlash jamg'armasini tashkil etishga kelishildi. Saudiya Arabistoni podshohligi atrof muhit, suv resurslari va qishloq xo'jaligi vaziri bilan uchrashuvda Saudiya Arabistonining yetakchi kompaniyalaridan sarmoyalarni O'zbekistonga jalb qilish uchun muhim salohiyat qayd etildi. Bu yerda yuqori texnologik issiqxonalar yaratish, xomashyoni qayta ishlash va mahsulotlarni eksportga chiqarish shular jumlasidan. Munosabatlarni rivojlantirishning yana bir muhim jihati 2021 yilning o'tgan davrida Saudiya Arabistonidan jalb qilingan investitsiyalar hajmi bugun 2020 yilga nisbatan 46 barobarga oshdi. Energetika sohasidagi o'zaro aloqalarni rivojlantirish ham kun tartibida bo'ldi. Saudiya Arabistoni podshohligi energetika vaziri eng yirik kompaniyalarning O'zbekistonning energetika va kimyo sanoatiga sarmoya kiritishga qiziqishini ta'kidladi. Ikki mamlakat ishbilarmon doiralari o'rtasida aniq yuqori texnologik loyihalarni amalga oshirish va B2G hamda B2B muzokaralarini tashkil etish istiqbollari ko'rib chiqildi. Shuningdek, ular muqobil energiya sohasida yangi istiqbolli loyihalarni birgalikda tadqiq etish va amalga oshirish imkoniyatlarini ham muhokama qildilar. Joriy yilda Saudiyaning ECWA Power kompaniyasi Sirdaryo viloyatida 1.5 ming megavatt quvvatga ega yangi issiqlik elektr stansiyasini qurish loyihasini amalga oshirishga 1.2 milliard dollar sarmoya kiritadi. Bundan tashqari Navoiy va Buxoro viloyatlarida 1000 megavatt quvvatga ega shamol elektr stansiyalarini qurish uchun 1.3 milliard. Bundan tashqari Qoraqalpog'istonda 1.5 ming megavatt quvvatga ega eng yirik shamol elektr stansiyasi quriladi. Loyiha 4 millionga yaqin uy xo'jaliklarining ehtiyojlarini qondiradi va yiliga atmosferaning 2.5 million tonna karbonat angidrid gaz bilan ifloslanishining oldini oladi. Saudiya Arabistoni podshohligi tashqi ishlar vaziri bilan uchrashuvda tomonlar ikki mamlakat tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida joriy yilning may oyida onlayn tarzda bo'lib o'tadigan siyosiy maslahatlashuvlarning 4-chi raundini muhokama qildilar. Shuningdek, Ar-Riyodda Saudiya Arabistonining yetakchi kompaniyalar rahbarlari ishtirokida davra suhbati bo'lib o'tdi. O'zbekiston delegatsiyasi rahbarlari mamlakatning hozirgi ishbilarmonlik muhiti, investorlar uchun yaratilgan sharoitlar, iqtisodiyot shaffofligini oshirish bo'yicha ko'rilayotgan choralar bilan tanishtirdi. So'nggi 4-5 yilda amalga oshirilgan sohalar haqida so'z bordi. Bunga Saudiya tomoni o'z navbatida ishbilarmon doiralarining faol o'zaro hamkorlikka katta qiziqish bildirganini va O'zbekistonga investitsiyalar kiritish uchun foydalanilmagan imkoniyatlarini ta'kidladi. Istiqbolli tarmoqlardan biri bu qishloq xo'jaligi. Muloqot asosida O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi va Al-Rajhi International kompaniyasi o'rtasida O'zbekistonda qishloq xo'jaligi sohasida initsiya loyihalarini amalga oshirish to'g'risida memorandum imzolandi. Va boy dasturining asosiy voqeasi O'zbekiston va Saudiya Arabistoni hukumatlararo komissiyasining 4-chi yig'ilishi. Delegatsiyalarning vakillik tarkibi ikki tomonlama kun tartibining eng dolzarb masalalariga to'xtalib o'tish imkonini berdi. Investitsiya, savdo-iqtisodiy, moliyaviy, texnikaviy, transport, logistika, madaniy, gumanitar hamkorlik. Shu bilan birga uzoq muddatli iqtisodiy sheriklikning barqaror mexanizmlarini yaratish zarurati tilga olindi. Bu ayniqsa koronavirus pandemiyasi ta'sirida jahon iqtisodiyotida saqlanayotgan salbiy tendensiyalar ro'y berayotgan bir paytda muhimdir. Ikki tomonlama sarmoyaviy hamkorlik salohiyati juda katta. Tomonlar buni alohida ta'kidladi. Hali ishga solinmagan zaxiralardan foydalanish kerak. Gap avvalo energetika, kimyo sanoati, qishloq xo'jaligi, qurilish materiallari ishlab chiqarish, turizm va mehmonxona biznesi, transport va logistika haqida ketmoqda. Moliya sohasi sheriklikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi. Shu nuqtai nazardan muloqot davomida Saudiya Arabistoni taraqqiyot jamg'armasi bilan hamkorlikda erishilgan yutuqlarga to'xtalib
Xususan joriy yil boshidan buyon jamg'arma tomonidan umumiy qiymati 300 million dollarga teng 10 ta loyiha moliyalashtirildi. Istiqbollarni baholab, tomonlar kelgusi o'zaro hamkorlikka har jihatdan tayyor ekanliklarini bildirdilar. Yig'ilish davomida Islom taraqqiyot banki ko'magida O'zbekistonda iqtisodiy qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil etilishi haqida so'z bordi. Uning vazifalariga xususiy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, shuningdek, kambag'allikni qisqartirish va aholi bandligini oshirish hamda iqtisodiyotning turli sohalarida initsial loyihalarni amalga oshirish orqali yangi ish o'rinlari yaratish kiradi. Yig'ilish yakunlari bo'yicha energetika, qishloq xo'jaligi va standartlashtirish sohasida qator ikki tomonlama hujjatlar, shuningdek, ko'p qirrali O'zbekiston-Saudiya Arabistoni hamkorligini o'rta va uzoq muddatli istiqbolda rivojlantirishning asosiy yo'nalishlarini aks ettiruvchi yakuniy bayonnoma imzolandi. Islom taraqqiyot banki guruhi prezidenti Bandar Hajar bilan uchrashuvda initsial loyihalari va ITB guruhi boshqaruvchilar kengashining 46 yillik yig'ilishini tayyorlash va uni o'tkazish masalalari muhokama qilindi. Eslatib o'tamiz, ushbu tadbir bu yil Toshkent shahrida bo'lib o'tadi. Savdo kooperatsiyasini rivojlantirish istiqbollari, tovar ayirboshlashni oshirish bo'yicha amaliy choralar, bojxona jihatdan tartibga solish borasidagi o'zaro aloqalar, shuningdek, savdo investitsiya, turizm sohalarida yangi o'sish nuqtalarini izlash masalalari podshohlikning savdo vaziri bilan muhokama qilindi. Delegatsiya a'zolari Madinadagi bir qator sanoat va madaniy joylarga tashrif buyurdi. Podshoh Faysal nomidagi Islomshunoslik markazi va Toshkent shahridagi Islom sivilizatsiyasi markazi o'rtasida hamkorlikning yo'lga qo'yishning yuqori salohiyati ham qayd etildi. Saudiya Arabistonlik hamkorlar bilan erishilgan kelishuvlarning umumiy qiymati 6 milliard dollardan oshadi.